Savol: musulmon ergashishi lozim bo'lgan jamoaning shariat bo'yicha shartlari qanday? Alloh taologa hamd va sanolar, payg'ambarimizga salovat va salomlar bo'lsin. Haqqa ergashish va najot topuvchi firqa, salafi solihlarning izdoshlari bo'lgan ahli sunna val jamoaning safida bo'lish musulmon kishiga vojibdir. Ularni Alloh uchun yaxshi ko'rishi, ular qayerda bo'lsalar ham bitta yurtda yoki boshqa joyda bo'lishdan qat'i nazar, ular bilan ezgulik va taqvo yo'lida hamkorlik qilishi, ular bilan birga Allohning dinini himoya qilishi lozim. Najot topuvchi toifaning xususiyatlari haqida bir necha sahih hadislar kelgan. Quyida ushbu hadislardan ba'zilarini zikr qilamiz. Muaviya radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallamning: "La yazalu min ummati ummatun qa'imatun bi amrillah, la yadurruhum man khadalahum va la man khalafahum hatta ya'tiyahum amrullohi va hum ala zalik." Ummatimdan bir jamoa Allohning amrini qoyim qilib boraveradi. Ularni yolg'onchiga chiqarganlar ham, ularga qarshi chiqqanlar ham ularga zarar yetkaza olmaydi. Allohning amri kelgunicha ular shu holatda bo'lishadi deganlarini eshitdim. Sahih Buxoriy 7460-hadis. Umar ibn Xattob radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "La tazalu ta'ifatun min ummati zohirin 'ala al-haqqi hatta taquma as-sa'atu." Ummatimdan bir jamoa to qiyomat qoyim bo'lgunicha haq ustida g'olib bo'ladi. Hokim Mustadrak 8609-hadis. Hadis hukmi sahih. Mughira ibn Shu'ba radhiyallohu anhu aytadi: "Sami'tu an-nabiyya sallallohu alayhi va sallam yaqul: la yazalu min ummati qawmun zohirin 'ala an-nasi hatta ya'tiyahum amrulloh." Nabiy sallallohu alayhi va sallamning ummatimdan bir qavmga Allohning amri kelguncha ular odamlar ustidan g'olib bo'lib turaverishadi deganlarini eshitdim. Sahih Buxoriy 7459-hadis. Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam dedilar: "La tazalu ta'ifatun min ummati yuqatiluna 'ala al-haqqi zohirin 'ala man nawa'ahum hatta yuqatilu akhiruhum al-masih ad-dajjal." Ummatimdan bir jamoa haqiqat yo'lida jang qiladi. Ularga qarshi bo'lganlarga ustun bo'ladi. Ularning oxirgisi Masih Dajjal bilan jang qiladi. Musnad Ahmad 19920, Abu Dovud 2484-hadis. Hadis hukmi sahih. Bu hadislarning ma'nosidan bir necha hukmlar kelib chiqadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mening ummatimdan bir jamoa deyishlari ular ummatning bir bo'lagi ekaniga ishora qiladi. Ya'ni butun ummat emas. Bu yana ummat ichida boshqa jamoalar ham borligini ko'rsatadi. Ikkinchidan, ularga qarshi chiqqanlar ham ularga zarar yetkaza olmaydi deyishlari boshqa toifalar ham borligini va ular najot topuvchi toifaga qarshi chiqishini bildiradi. Bu shuningdek ummat 73 firqaga bo'linadi degan hadisga ham mos keladi. Chunki boshqa jamoalar haqiqiy najot topuvchi jamoaga qarshi bo'lishadi. Bu hadislar haq ahli uchun bashoratdir. Chunki bu dalillar najot topuvchi jamoa bu dunyoda zafar, g'alaba va ustunlikka erishishini anglatadi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning Allohning amri kelguncha deyishlaridan maqsad qiyomat yaqinlashganda mayin shaboda esib har bir mu'min va mu'minani jonini olishidir. Bu ummatimdan bir toifa qiyomatgacha haqiqatda zohir bo'ladi degan hadisga zid emas. Chunki ularning hammasi haqiqatda bo'lib, qiyomat yaqinlashganda o'sha shabada ularni olib ketadi. Endi najot topuvchi toifaning xususiyatlariga kelsak. Ushbu hadislar va boshqa rivoyatlardan kelib chiqadigan xususiyatlar quyidagilardir. Birinchisi, ular haq ustidadirlar. Hadislarda ular haqiqatda Allohning buyrug'ida ushbu dinda bo'lishi aytiladi. Bu iboralar ularning Rasululloh sallallohu alayhi va sallam olib kelgan haqiqiy dinda mustahkam ekanliklarini ko'rsatadi. Ikkinchidan, ular Allohning buyrug'ini bajaruvchilardir. Bu ular boshqa insonlardan da'vat bayrog'ini ko'tarish bilan ajralib turishini va yaxshilikka buyurish hamda yomonlikdan qaytarish vazifasini bajarishlarini anglatadi. Uchinchidan, ular qiyomatgacha ustundirlar. Hadislarda bu toifaning Allohning amri kelguncha g'alaba qozonishi va haq uzra g'olib bo'lishlari ta'kidlangan. Ularning bu ustunligi holatlarini ochiq oydinligi, berkinib yashirinmasdan hammaga ma'lumligi, haqda va dinda sobitlik
Allohning amrlarini bajarish hamda dushmanlariga qarshi jihad qilish demakdir. Hadislardagi zuhur so'zi g'alaba va ustunlik ma'nosidadir. 4-dan ular sabrli va matonatlidirlar. Abu Ta'labatul Hushani radhiyallohu anhu dan rivoyat qilingan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam shunday dedilar: "Fa inna min waraikum ayyamas sabri, as-sabru fihi mislu qabdin 'alal jamri." Sizlardan keyin kelajakda sabr kunlari bo'ladi. Bu kunlarda sabr qilish xuddi olovli cho'g'ni qo'liga ushlashdek bo'ladi. Sunan Termizi 3058, Sahihul Jami'da sahih deyilgan. Najot topuvchi toifa kimlar? Imom Buxoriy ular ahli ilmlardir degan. Ko'pgina ulamolar ta'kidlaydilarki, najot topuvchi toifa ahli hadislardir. Imom Navoiy aytadi: bu toifa turli mu'minlar orasida tarqalgan bo'lishi mumkin. Ularning ba'zilari jasur jangchilar, ba'zilari fiqh ahli, ba'zilari hadis raviylari, ba'zilari zohidlar, ba'zilari yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytaruvchilardir. Shuningdek, ularning orasida boshqa turdagi solih kishilar ham bo'lishi mumkin. U kishi yana shunday deydi: bu toifa mu'minlarning turli guruhlaridan iborat bo'lishi mumkin. Jangda jasur va mohir, fiqhni chuqur biladigan, hadis raviylari, mufassirlar, yaxshilikka buyurib yomonlikdan qaytaruvchilar, zohidlar va obidlar. Ibn Hajar rahimahulloh bu masalani batafsil bayon qilib aytadilar: bu toifa faqat bir joyda to'planishi shart emas. Ular bir qit'ada to'planishi yoki yer yuzida tarqalib ketgan bo'lishi mumkin. Bir mamlakatda to'planishi yoki har joyda yashashi mumkin. Ular asta-sekin kamayib va nihoyat faqat bir joyda birgina toifa qolishi ham mumkin. Keyin esa Allohning amri keladi. Olimlarning so'zlari shuni ko'rsatadiki, bu toifa ma'lum bir insonlar guruhiga yoki ma'lum bir joyga bog'lanmagan. Biroq ularning oxirgi guruhi Shomda bo'ladi va ular Dajjal bilan jang qiladilar. Buni payg'ambar sollallohu alayhi va sallam xabar berganlar. Shubhasiz, shar'iy ilm bilan shug'ullanadiganlar, ya'ni aqida, fiqh, hadis, tafsir, ta'lim, da'vat va amalda ularni tatbiq qiladiganlar najot topuvchi toifa sifatiga eng loyiq kishilardir. Chunki bu amallarning hammasi vahiydan olingan to'g'ri ilm bilan bo'lishi shart. Nabiyimiz Muhammadga salovatlar va salomlar bo'lsin. Alloh bilguvchiroqdir.